Assalomu alaykum, hurmatli kitobxonlar. Mana bugun biz siz bilan yana ulug' ayyom kunlarida diydor ko'rishib turganimizdan juda mamnunman. Aziz guruhimiz a'zolari, o'zingizlardan qolar gap yo'q. Biz sizlar uchun juda ko'p mehnat qilyapmiz. Bu o'zingizlarni qiziqtirgan jahon adabiyoti durdonalari, o'zbek klassik adabiyotlari, yangi o'zbek adabiyotlarining elektron variantlari qadam-baqadam berilib turibdi. Yana bu sohada bolajonlarimiz ham o'zlarini qiziqtirgan kitoblarini elektron variant orqali o'qishga muvaffaq bo'lishyapti. Aziz kitobxonlar, bugun biz siz bilan rus adabiyotining o'tkir qarama-qarshilaridan biri Mikhail Yurovich Lermontov haqida suhbat qilmoqchimiz. Mikhail Yurovich Lermontov 1814 yil 15-oktyabrda Moskva shahrida dunyoga keladi. U Lermontov tug'ilgan paytda onasi juda yosh bo'ladi. Lermontov bolaligidan bir oz kasalvon bo'lgani tufayli uning kelgusidagi hayotini buvisi Yelizaveta Arsevna o'z zimmasiga oladi. Balki mana shu buvisining sa'y harakatlari bilan Lermontov mana shunday o'tkir qalamkash sohibasiga aylangan bo'lishi ham mumkin bo'ladi. Lermontov bolaligidan adabiyotga juda ham mehr muhabbat qo'yadi. Uning u o'zining xayoli bilan yashaydigan bo'ladi. U gimnaziyani tamomlagandan keyin Lomonosov nomidagi Moskva universitetiga kiradi. Lekin uni xayolida faqatgina shoirlik orzusi bo'ladi. U bolaligida yoq yozgan kichik-kichik she'rlar yozib boradi. Lekin u jahon adabiyotida o'zini juda katta hissasini qo'shadi. Uning Demon, Mutsiri asarlari, dramalari o'sha paytda dekabristlarning hayotiga bag'ishlanadi. Undan tashqari Maskarad, To'r pardali she'riy dramasi eng shoh asarlardan biri yana bu Zamonamiz qahramonidir. Zamonamiz qahramoni ko'p tillarga tarjima qilingan, undan keyin filmlar olingan. Asar qahramoni Pechorin, Maksim Maksimovich, Chechen qizi Bella. Pechorin Bellani dildan sevmaydi. Uni tabiati shunday inson bo'ladi. Yaxshi ko'radi, lekin u yaxshi ko'rgan narsa uni tez joniga tegadigan bo'ladi. Asarda fojiasi shundaki, Bella ana shu Pechorinning fel atvorini qurboni bo'ladi desak ham bo'ladi. Sababi uni Kavkaz yigiti Kazbek juda ham yaxshi ko'rgan bo'ladi. Lekin uni Pechorin ukasiga Kazbekki otini o'g'irlatib olib berib, Belani ukasi tarafdan olib qochib keladi. Belani lekin oxir oqibatida ana shu chechenlik Kazbek oxir oqibatda o'g'irlab o'ldiradi. Shunda Maksim Maksimovich bitta gapi bo'ladi. Yaxshi ham Bela o'ldi. O'lmasa bugunmi, ertami Pechorin tashab ketganda uni holi nima kechardi deydi. Mana shu asarni negizi ahamiyati achinarli tarafi ham shunda bo'ladi. Yana Mikhail Yurovich Lermontovdan shoirning o'limi haqida juda yaxshi bir drama qo'ygan. Bunda ana shu Aleksandr Sergeyevich Pushkinning mana mashhur rus adabini ham duelda halok bo'lgani to'g'risida tasvirlanadi. Lermontov ham juda qisqa umr ko'radi, lekin qisqa umri davomida undan juda barakali drama asarlar qoladi. Men siz aziz o'quvchilarga mana shu Mikhail Yurovich Lermontovning asarlari bilan yaqindan tanishib o'qishingizni tavsiya etgan bo'lardim. E'tiboringiz uchun rahmat.